kmozon.com taqdim etadi. Endi mani chaqirmagin no. Podeshkiga duet yo. Mani holatim zo'r chunki kush urdim soqqa bor. Tinglab o'tgan bolalar ko'p, tinglab o'tgan qizlar ko'p. Qara mani vaqtim hozir men sinmayman javob bor. Yog'di yomg'ir ichimdagi dardimni sezib. O'zidan o'man kamro kayib qo'yman chaqirmagin taniqli odamlar mani. Yonimda podeshkida yakka xon ijodim. Hali ko'rsatadi ertaga yana ko'tarilish ashulam yorvotasan bo'lsa shahar bo'ylab treklarimni tarqatvotsam peshanendan o'pib qo'ygan bo'lardim fanat jigarlarga emas okellarimga rahmat samanga o'rtoq emas samanga fanatsan men o'zim tengi bolalar bilan bitta joyda o'ynamayman taqdir rapper bo'lsang ham kimligimni bilsang ham hurmat qilgan taqdiringda ham o'rtoq bo'lolmaysan u bitkada qolgan rapperda ayniqsa kattalar o'sha gap sinib ketding birin ketding yo'bib qolding qani ula ulaman qaytim degani bilan xalq qo'ysinimni beshitgan vaqti ham o'sha gringga joy bergan nedin nahu dalba yo'q kachisvadan momlo top soqi ko'p bermayman u palyubomi tortib olaman xalq mani taniydi 100% yalinadi man ichlaringdan normalniyni yig'ib olaman 71 qidiruvda takshtu toshkentni faxri green uz rapping 18 plus olib kirib bergan aqllaring yetmaganda man olib kirdim narkotema Чорта фалла папа рэп хэштеги да грин 71 ман Смотри, не только сам ман, но тор учр ман И нормальный янгелин, опкар я ман Махта на ман Mana man adaman 71 man uz rapinda man adaman manda bor klip qara bittimas insta telegram youtube fake bosgan navalam odamlar man orqali pul ishlaydi sallachi egoistlar fanatgani qaqshat alda soqqa sinishil va unga yalin borib gaplash kerak bo'lsa uylanvol nu lekin grindaki bo'lolmaysan shu Green rapper talla bo'lgan vaqtida Green 71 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 Green 71